Ama selam dostlar, sizler bilan XL PUBG Mobile kanalı dostlar. Bugün videoya hoş geldiniz. Bugün videomuz juda ham chot kitta video bo'ladi. Ya'ni bugün sizler bilan birgalikda TDM setlarini birga sumka, hammasini ipidan ignasigacha hammasini o'zim olib, akkauntimga olib, ozgina chiqib o'sha kiyimlarda TDM setda o'ynab, chot qilib gameplay qilamiz bo'lsa. Do'stlar, shu video boshlanmasidan oldin men kanalimga o'z hissani qo'shishni so'ragan bo'lardim. Shu videoga like bosib, kanalimizga obuna qo'ysanglar. Do'stlar, men shu videoda men bitta yerib qo'yganman. U yerni qani yutaman desanglar, shu videoga like bosasizlar, kanalga obuna bo'lasizlar, kommentariyaga PUBG dagi ID raqamingizni qoldirsanglar bo'ldi do'stlar. Videomiz 2000 like yegandan keyin sizlarni mabda do'stimiz aniqlayman jigarlar. Bo'lmasam videoni boshladik do'stlar. Jigarlarim shu joyda bitta PUBG'ga sabitaga kelgan, ya'ni nagrada. Ya'ni sizlar 1300 ga akkauntingizga tashlasangiz, sizlarga 1300 bepulni beradi. 300 ga tashlasangiz 200 i 600 ga tashlasangiz 220 bepulni beradi do'stlar. Bu narsani boy bermasligini so'ragan bo'lardim. XL pastki chiziq yuziga Telegram orqali bog'laninglar. Eng arzon bo'lgan 100 ni qo'lga kiritinglar jigarlar. Bizning 100 juda ham arzon, RPL ham eng muhim ishonchli, halol va tezkor jigarlar. Bo'lmasam videoni tomosha qilinglar. Jigarlarim shu joyda TDM setdan olish uchun shu shopga kirib olamiz. Bu videolarim hammasi novichok o'yinchilar uchun, PUBG iniga kirgan do'stlarimiz uchun. Mana maska ko'rib turibsizlar, bootcamp setcha mazaq o'ynasanglar bo'ladi. Mana shuni birgalikda olamiz. Mana Visegdagi oldik. Biroqli bir haftalikka serverga o'tsanglar bo'ladi. Qancha kam muddatga olsanglar shuncha kam serveringlar ketadi. Mana ko'rib turib boshqa setlar, bu o'zingizga yoqgan setni olsanglar bo'ladi, lekin men shularni ichida o'zim yoqgan TDM setga kiritadigan setlarni olyapman jigarlar. Mana maska vabshe chotki imana pastga uchamiz uje mana mana bu pastga shimchalar vabshe ko'rishinglar mumkin mana bu ham setcha ham qichuv jigarlar mana shu olib bemalol mazaq o'ynasa bo'ladi telefon easy qotibdi jigarlar mana shuni olsanglar bo'ladi sizlar bu kuchingizga bog'liq mana boshqacha usullarni ham bilaman usullarni telegram kanalimda tashib qo'ygan bo'laman video opisan kommentariyada tilkas bo'la XL pastchis pubugim ekran ustida chiqib turadi. Mana bu mana shu oyoq kiyim menga yoqadi. Vabshe chotki butka o'shanaqalarda chotki vabshe qichib turadi, degan sakrab urganlar. Mana bu rukzak juda ham TDM chiklar, yon shunaqalar. Mana shu sumka, rukzak vabshe qichib bemalol sizlar mana shuni olib, oddiygina mana serverga olsanglar bo'ladi. Men jigarlar juda ham oson, xohlagan setlaringizni o'zingizga yoqgan setlarni olsanglar bo'ladi. Lekin men mana shu ichlarda o'zimga juda ham yoqgan setlarni ko'rsatdim. Mana shu setlarda mazaq o'ynaysizlar. Keyingi usul mana BPG, ya'ni sizlar Prime pul sotib olsanglar, mana short uchun juda ham easy bo'ladi. Bundan tashqari juda ham bunga o'xshagan chotki butka setchalar, TDM setlar ham bor, mana ko'rib turibsizlar. Sizlar mana shuni olsanglar bo'ladi. Prime plus kerak bo'lsa, Telegramdan XL pastchis yuziga yozaverasiz, akkauntingizga kirib, ishonchli darajada Prime plus sotib olsanglar bo'ladi. Mana bu setlarni qaranglar bolalar. Mana pastki setlar vabshe jinni yo'q bolalar, ko'ribsizlar. Mana shunda ham bemalol oddiygina PPga olsanglar bo'ladi. Mana bizda 370 ming PP bor ekan. Mana bu shortichi ham normal bolalar, mazza qilib TDM'larda o'ynasanglar bo'ladi jigarlar. Mana shu xohlagan mana shu setlarni olsanglar bo'ladi. Eng oson usullari boshqa usullarni ham aytib o'tganimdan keyin Telegram kanalimda bo'ladi. Mana shu yerda ham o'zingizlar mana bu keysdan olib ko'rsanglar bo'ladi jigarlar. Bo'lmasa mana shu setda gameplayni ko'rib olamiz jigarlar, ya'ni ketdi. Jigarlar, sizlarga bitta narsani tavsiya qilmoqchi edim. Agar sizlarga dizayner kerak bo'lsa, preview, avatarka, banner, sizlar endigina youtuber bo'lmoqchimisizlar, sizlarga albatta bitta dizayner kerak bo'ladi. Mana zakaz berish mana ekran ustida chiqib turibdi. Oyezo desangiz sizlarga tavsiya qilaman bolalar. Bu YouTube Telegram kanalining silkasi video opisaniyasida bo'ladi. Bemalol o'tib, hamqa klanlar uchun PUBG avatarkalar hammasini anoqsanglar bo'ladi. Ya'ni zakaz bersanglar bo'ladi. Juda ham arzon narxlarda.